Tahminen milattan avvalgi 2000-ci yillar. İbrahim aleyhisselam oğlu İsmail aleyhisselam bilan birga Ka'bani quradilar. Tahminen milattan avvalgi 1800-ci yillar. Glenn Bowersock kabi tarixchilarning ta'kidlashicha Makka o'sha paytda yirik savdo posti bo'lgan. Taxminan milodiy 450-yilgi yillar. Qusay ibn Kilob davriga kelib, Makka shahrining shuhrati va ahamiyati ortib bordi. Milodiy 540-yilgi yillar. Milodiy 570-yilgi yillar. O'sha davrdagi Yaman hukmdori Abraha ibn Sabboh al-Ashram al-Habashi Ka'baga hujum qiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, uning 40 mingga yaqin askarlari va bir necha qurolli fillari bo'lgan edi. Qur'onning Fil surasida aytib o'tilganidek, ular bir gala qushlar tomonidan mag'lub etiladi. Milodiy 570-yilgi yillar. Abraha bosqinidan 10 oy o'tib, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam dunyoga keldilar. 1721-yilgi yillar. 1750-yilgi yillar. 1840-yilgi yillar. 1880-yilgi yillar. 1881-yilgi yillar. 1881-1900-yilgi yillar. Yillar. 1907. 1910. 1911. 1917. 1925. 1937. 1941-yilgi yillar. Sel toshqini bo'lgan yillar. 1950-yilgi yillar. 1957-yilgi yillar. Ka'ba tomining ta'mirlanishi. 1960-yilgi yillar. 1970. 1979. 1980. 1988-yilgi yillar. 1500-1940-yilgi yillar. Usmonliylar davridagi kengayishi. 1950-1975-yilgi yillar. Saudiya amirligi davridagi kengayish. 1975-1990-yilgi yillar. Valiahd Fahd ibn Abdul Aziz davridagi kengayish. 2008-yilgi yillar. Valiahd Abdulloh ibn Abdul Aziz al-Saud davridagi kengayish. Bugungi kunlarimiz.